So'nggi yillarda mamlakatimizda modernizatsiya qilish, fermer va dehqonlarga yaratilayotgan sharoitlar tufayli hosildorlik sezilarli oshmoqda. Endilikda nafaqat dalada hosil mo'l, balki unga xizmat qiluvchi tizimlar ham yangicha asosda yo'lga qo'yilmoqda. Joriy yil Sirdaryo viloyatida 73 ming gektar maydonda mo'l paxta hosili yetishtirildi. E'tiborlisi, qo'llanilayotgan innovatsion g'oyalar bugun hosil salmog'ini yanada yuqori bo'lishini ta'minlamoqda. Ayni bu jarayonda davlatimiz rahbari tomonidan fermer va klaster xo'jaliklarining har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotgani, xususan ularga mineral o'g'itlarning arzon va sifatli yetkazib berilayotgani kutilgan natijani bermoqda. Hisob palatasi va O'zkimyo sanoat uyushmasi hamkorligida sohada raqamlashtirish tizimi yo'lga qo'yildi. Shu asosda yaratilgan Mening omborim elektron platformasi fermer va klasterlarga yanada qulaylik yaratib, mineral o'g'itlarni xarid qilish jarayonini shaffof, tezkor va ishonchli mexanizmga aylantirdi. Viloyatning barcha hududlaridagi vakolatli ijaraga berilgan omborlarda saqlanayotgan mineral o'g'itlar holati muntazam ravishda nazorat qilinmoqda. Tashkil etilgan sharoitlar nafaqat o'g'itlarni sifatli asrash, balki ularni fermer xo'jaliklariga o'z vaqtida yetkazib berishda ham muhim ahamiyat kasb etyapti. Muhtaram Prezidentimizning bu sohaga berayotgan katta e'tiborlari tufayli fermer xo'jaliklariga ancha qulayliklar yaratildi. Shu jumladan Mening omborim platformasi yaratilishi bu fermer xo'jaliklarini o'z vaqtida mineral o'g'itlarni uzoq kutmasdan qulay agrotexnik muddatlarda tez va samarali yetkazib borib fermer xo'jalik dalalariga yetib borishligida ancha qulaylik bo'ldi. Masalan, fermer xo'jaliklari oldin bir kun, 2 kunlab navbat kutadigan bo'lsa, hozir dasturda o'sha kunda o'zidayoq ko'rib, xarid qilib dalalarga yetkazib borish imkoniyati paydo bo'ldi. Bu o'z navbatida fermer xo'jaliklariga ancha yengillik, shaffoflik, qulaylik mineral o'g'itlar zaxirasi yaratilgan. Tumanlardagi barcha fermer xo'jaliklariga mineral o'g'itlarni o'z vaqtida ta'minlab berish imkoniyatlari yaratilgan. Yangi tizimning afzalliklari shundaki, azotli va fosforli o'g'itlar fermer hamda klasterlarga 10%, kaliyli o'g'itlar esa 5% arzonlashtirilgan narxlarda yetkazilmoqda. Bu esa o'z navbatida xarajatlarni kamaytirib, qo'shimcha iqtisodiy samara bermoqda. Shu bilan birga mahsulotlarni agro platforma maxsus savdo maydonchasi orqali xarid qilishning joriy etilgani shaffoflikni ta'minlamoqda. Endilikda har bir fermer o'ziga zarur mahsulot turini onlayn tarzda buyurtma qilib, o'z vaqtida qabul qilib olish imkoniyatiga ega. E'tiborlisi, mahsulot narxining o'tgan yilga nisbatan 10-15% ga arzonlashganligi fermer va klasterlar uchun qo'shimcha daromad olish imkoniyatini yanada kengaytirmoqda. Siz jonli efirda Axborot 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz. Studiyada Dildora Eshonqulova bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.